Zalzala surasining oxirgi oyati haqida Imom Buxoriyning sahihlarida ham hadislar keladi. Unga ko'ra Rasululloh akram alayhissalotu vasallam aynan biz aytayotgan mavzu, ya'ni ot boqish haqida gapirganlar. Otni 3 kishi boqadi deganlar. O'zini hojat uchun boqadi, ya faxr uchun boqadi deganlar. U unga u haqqini ado qilmaydi, zakotini bermaydi, haqqini ado qilmaydi. Bu unga kulfat bo'ladi. Ikkinchi toifa deganlar, u o'zini hojati uchun boqadi uni deganlar. U endi haqqini beradi, zakotini beradi va hokazo boshqa haqqini beradi. Bu najot topdi, dunyoda ham foydalandi. Uchinchi toifa Alloh uchun boqadi deganlar. Bu o'zi foydalanishi uchun emas. Endi buning otini maqtaganlar. Buni oti tushovida tursa ham savob, yechilib ketsa ham savob. O't o'lan yesa ham savob. Kavush qaytarganiga savob. Tezak tashiganiga ham savob. Ipi yechilib ketib qolib, dalaga qochib ketib qolsa, anhordan o'tsa ham savob, daladan o'tsa ham savob. Qadami savob deganlar. Shunda sahobalar so'rashdi: "Ya Rasululloh, eshakchi deyishdi. Eshakni boqishchi dedilar." Shunda Rasululloh akram alayhissalotu vasallam aytdilarki: "Faman ya'mal mithqala zarratin khayran yarah va man ya'mal mithqala zarratin sharran yarah." Kim yaxshi amalni qilsa, topadi, yomonni qilsa topadi. Nima demoqchi bo'lganlar? Ya'ni niyatiga bog'liq. O'sha eshakni ham agar shu otni ishlatadigan ishga boqsang, o'sha savob degani. O'shaning davomiga aytishingiz mumkin. U vaqtlarda otning ahamiyati nima deydi? Ot da'vat vositasi edi. Ot da'vatni yetkazadigan vosita edi. Rasululloh akram alayhissalom da'vat vositasini ko'paytirish uchun shu gapni aytganlar. O'zingizlar ot boqyapsizlar o'zingizlarga, lekin da'vat uchun ham ot boqib qo'yinglar, da'vatga ishlaydigan kimdir, men da'vatga borib kelay, otim yo'q desa shunday berib yuboringlar. Ana o'sha uchun da'vat vositasini ko'paytirishga targ'ib qilib bu hadisda aytganlar. Biz bu hadislarni o'qiganimizda ashr vaqtlarida endi otlar minib yurishgan, shu hadislar bo'lgan ekan deb ketaveramiz. Bu hadis qiyomatgacha ishlaydi. Sahobalar xushyorligidan eshakni so'rashdi, eshakchi. Rasululloh akram alayhissalom qiyomatgacha yashaydi yetadigan javobni beribdilar. O'sha eshak bo'ladimi, undan boshqasi bo'ladimi? Shu otni maqsadiga xizmat qilsa o'sha savob. Agar aksincha faxr uchun bo'lsa u ham, o'sha eshak ham faxr uchun bo'lsa unga gunoh. Deb oyatni o'qib, mana shu Zalzala surasini o'qib berganlar.